Вот mana tutdim baliq. Ha, bitta qimlab qo'y. Bormi? Yo'q. Bitta qimillab qo'y endi. Ha, ko'rasizmi? Ha? Yomon uryapti. Ha? Нормальный. Qanaqa ekan, buni nomini yozib qo'yinglarchi, qanaqa baliq. Bularda endi sekingina bor, damingni ol deymiz. Hoppa, hoppa, ketdi. Ketdi ana shipillab. Endi bunisini tushiramiz очередь bilan. Hoppala, ketdi bu ham. Qayerga ketdi? Qochib ketdi, короче. Endi bunisini ko'ramiz. Hoppa, hoppa, ketdi bu ham. Shipillaganicha. Biz baliqda nima uchun tutamiz? Dam olishga tutamiz, yeyishga emas, dam olishga. Maza qilib dam olyapmiz. Tushungan tushunadi. Tushungan tushunadi. Buni bir kishi tushunadi. Kim tushunadi? Ha? Qanisan? Mani bitta nimam bor. Nimang bor? U ham обязательно ko'radi bu videoni. Aha. Tog'am bor. Ha? U ham tushunadi. Hozir Qirg'izistonda ishlayapti. Ha, Qirg'izistonda. Ko'rayotgan bo'lsangiz, qalaysiz? Telefon qilib tusholmayapman mana. Bo'ldi. Telegramdan yo nimadan yozib qo'ying menga. Like bosib qo'yinglar, like, like. Ha? Taniyman, taniyman. Tog'am taniysizmi? Taniyman, taniyman. 7-yillardan-da u. Taniyman. Bu haqiqiy ribakopda bu. Ketdi, hozir otaman. Qarab turing. Qayerga tushdi? Bismillah. Yo'q, kanalni o'rtasiga tushdi-yu.